assalomu alaykum aziz abituriyentlar va kanalimiz obunachilari darslarimizda davom etamiz bugungi mavzu 7 mavzu fransiyada mutlaq monarxiya buyuk fransuz burjua inqilobi mavzusi bo'ladi demak mavzuni boshladik 17 asrda fransiyaning iqtisodiy ijtimoiy siyosiy taraqqiyoti ziddiyatli xarakterga ega bo'lgan mana shunaqa jihatlarga ham juda ham e'tiborli bo'lishingiz kerak qanaqa xarakterga ega yoki nima bilan xarakterlanadi de, degan joylar bor bu muhim o'n yettinchi asrda fransiyaning iqtisodiy ijtimoiy siyosiyi demak ziddiyatli xarakterga ega ekan kapitalistik munosabatlarning kirib kelishi natijasida yuz bergan iqtisodiy o'sish absolyut tizimning mustahkamlanishi soliqlarning oshishi xalq ommasi ahvolining yomonlashuvi va doimiy xalq qo'zg'onlari bilan qo'shilib ketdi yangi iqtisodiy munosabatlar ayniqsa qishloqlarda juda qiyinchilik bilan o'ziga yo'l ochib bordi endi o'n oltinchi asr oxiri o'n yettinchi asr boshlarida fransiya jadal iqtisodiy o'sish davrini boshdan kechirdi diqqat qiling demak mana shu jadal iqtisodiy o'sishga nimalar sabab bo'lgan bunga to'xtalamiz bunga birinchidan qirolning soliqlarni kamaytirishi ikkinchidan manufakturrlar uchun qulay moliyaviy sharoitning yaratilishi uchinchidan ishlab chiqarishni rag'batlantiruvchi boj soliqlarini joriy qilinishida to'rtinchi texnik yangiliklarni qo'llab quvvatlash natijasida bu iqtisodiy o'sishga erishilgan qirol bilan burjuaziya o'rtasida ittifoq mustahkamlanib xalqning noroziligi ham pasayib bordi ichki bozorning kengayishi aholining o'sishiga olib keldi inqilob arafasida fransiya aholi soni bo'yicha yevropaning eng katta davlati edi shu davrda boshlangan islohotlarning amalga oshmay qolishi siyosiy va iqtisodiy islohotlarning absoyuizm bilan sig'ishmasligini ko'rsatdi jamiyatni ijtimoiy ziddiyatlar kuchayib jamiyatda mamlakat inqilob yoqasiga kelib qolgan edi endi jadval ko'rinishidagi ma'lumotlarga to'xtalamiz buyuk fran fransuz birjuan inqilobining boshlanishiga to'xtalamiz nimadan boshlandi yoki qaysi jarayonlardan boshlandi o'shanga to'xtalamiz birinchi ma'lumot bir ming -15 yetti yuz sakson to'qqizinchi yil beshinchi may kuni qirol lidovik o'n olti general shtatlar majlisini ochadi u o'z nutqida aholiga yangi soliqlar joriy qilishni so'radi ikkinchidan qirolning nutqi uchinchi tabaqa vakillarining noroziligiga sabab bo'ldi parijlik aholi ham deputatlardan qat'iy qarorlar talab qilib versal tomon kela boshladi shundan so'ng uchinchi tabaqa deputatlari o'z yig'ilishini milliy kengash deb e'lon qildi birinchi va ikkinchi tabaqa deputatlaridan islohot tarafdorlari bo'lganlar ularga qo'shildi va milliy kengash absolyut tizimni tugatishga qaror qildi uchinchi tabaqa qarashlarning ifodachi bu gabriel de mirabo hisoblanadi u boy va mashhur oiladan chiqqan tajribali hamda dono siyosatchi edi mirobo uchinchi tabaqani birlikka chaqirdi shu orada milliy kengash o'zini ta'sis majlisi deb e'lon qildi va parij gazetalari inqilob bir tomchi ham qon to'kilmasdan yakunlandi deb yozdi lekin ammo parijda hali g'alayonlar davom etayotgan edi o'zgarishlardan norozi bo'lgan olomon bir ming yetti yuz sakson to'qqizinchi yil o'n to'rtinchi iyulda bastiliya qal'asiga bostirib kiradi qal'adagi qo'shinlar taslim bo'ldi qala komendanti esa qatl etildi shu tariqa inqilob olomonning shafqatsiz terrori bilan boshlandi lidovik o'n olti qo'zonchlaga yon berishga qaror qildi qirol tasmasini tan oldi poytaxtda hokimiyat shahar kengashi ya'ni parij kommunasi qo'liga o'tdi hukmrondorlarni mavjud ziddiyatlarni o'z vaqtida hal qila olmaganligi shu tarzda inqilobga olib keldi va absolyut monarxiya quladi burjuaziyaning hokimiyat tepasiga kelishiga to'xtalamiz absolyut tizimning qulashi bilan hokimiyat yirik burjuaziya qo'liga o'tdi ammo mamlakatda tinchlik o'rnatilmadi butun mamlakatda inqilob va dehqonlar qo'zg'olonlari qamrab oldi tasi majlisi inson va fuqaro huquqlari deklaratsiyasini qabul qildi bu paytda u so'z va matbuot erkinliklari hamda xususiy mulkning daxlsizligi kabi burjua huquqlarini e'lon qildi demak so'z erkinligi matbuot erkinligi va xususiy mulkning daxlsizligi to'g'risida qarorlarni e'lon qildi deklaratsiyaning mohiyati ozodlik tenglik birodarlik degan uchta so'zda o'z ifodasini topdi ya'ni bu mohiyati yoki shiori desak ham bo'ladi ozodlik tenglik va birodarlik uchun kurashdi bir ming yetti yuz to'qson birinchi yil sentyabrda tas majlisi fransiya tarixida ilk konstitutsiyani qabul qildi demak fransiya tarixidagi birinchi konstitutsiya bu bir ming yetti yuz to'qson birinchi yil sentyabrda qabul qilingan konstitutsiya hisoblanadi unda qirol hokimiyati cheklandi shu tariqa fransiyada yirik burjuaziyaning hokimiyati o'rnatildi va inqilobning birinchi bosqichi yakunlandi inqilob jarayonida fransuz jamiyati turli asosiy oqimlarga bo'linib ketdi va ta'si majlisi deputatlaridan qirol tarafdorlari bo'lganlar o'nglar yoki royalistlar deb ataldi royalist degani royal ya'ni qirol so'zidan kelib chiqib bu qirol tarafdorlari degan ma'noda qo'llaniladi so'l deputatlarning ko'pchiligi jiranda viloyatidan saylanganligi tufayli ular jirandachilar degan nom olishdi ayni paytda inqilob hali oxiriga yetgani yo'q o'rta va kichik burjuaziya hokimiyatga kelmadi dehqonlarga yer ham berilmadi deb hisoblovchilar ham anchagina edi bu o'ta so'l oqim ya'ni yakobinchilar hisoblanadi e, ya'ni o'sha talablar bilan chiqayotganlar yakobinchilar ular avliya yakov monastirining kutubxonasida yig'ilganligi uchun ham shunday atalishgan ya'ni yakabinchilar deyilishgan faoliyatda yakobinchilar faoliyatda o'z ifodasini topdi qirolning taxtdan ag'darilishi va respublikaning e'lon qilinishiga to'xtalamiz bir ming yetti yuz to'qson birinchi yilda yangi qonun chiqaruvchi majlis o'z ishini boshladi u zafarli urush mamlakatda vatanparvarlik hissini kuchaytiradi va inqilobiy holatni bartaraf etadi degan fikr bilan avstriyaga qarshi urush e'lon qildi fransuzlar belgiyaga qo'shin kiritdi bunga javoban avstriyaliklar va pruslar fransiyaga bostirib kirdi hamda bir nechta qalani egallab oldi fransiyaga qarshi urushda angliya ham qo'shildi shunda qonun chiqaruvchi majlis vatan xavf ostida degan chaqiriq bilan xalqqa murojaat qildi valmi qishlog'i yaqinidagi jangda fransiya qo'shinlari rus armiyasi hujumlarini qaytardi bu mamlakatni bosqinchilardan ozod qilishning boshlanishi edi shu kuni ya'ni 1792 ming yetti yuz to'qson ikkinchi yigirma ikkinchi sentyabrda konvent monarxiyani bekor qilish va fransiyada respublika tuzumini o'rnatish to'g'risida dekret qabul qildi poytaxtda milliy gvardiya va ko'ngillilar lashkari qirol saroyini qurshob oldi qirol ludovik o'n olti oilasi bilan birga qamoqqa olindi shu tariqa inqilobning ikkinchi bosqichida monarxiya ag'darib tashlandi ko'pgina monarxistik gazetalar yopildi sobiq vazirlar esa qamoqqa olindi va bir qator islohotlar o'tkazildi shulardan biri masalan yigirma besh yoshga to'lgan barcha erkaklarga saylash huquqi berildi yakobinchilar diktaturasining o'rnatilishi va halokatiga to'xtalamiz konvertda qaroriga binoan 1793 yil yanvarda qirol lidovik 16 qatl qilindi qirolning qatl qilinishi angliya va ispaniyani fransiyaga qarshi urushga chorladi avstriya armiyasi ham hujumga o'tdi fransiya qo'shinlari mag'lubiyatga uchray boshladi yakavinchilar va oddiy xalq bunda jirandachilarni aybladi ayni paytda yakavinchilarni obro'yi oshib fransiyada hokimiyat yakavinchilarga va ularning yo'lboshchilari Robespierre, marat va danton qo'liga o'tdi ular shafqatsiz terror boshqaruvini o'rnatdi jerandachi deputatlar ham bari qatl qilindi aksi inqilobchilar esa qamoqlarda shahar tashqarisida olib chiqilib otib tashlandi yakoin shafqatsizligi chegarasiz ayovsiz va ma'nosiz edi konventda rabisper va uning tarafdorlariga qarshi fitna yetilib borardi va bir ming yetti yuz to'qson to'rtinchi yil yigirma yettinchi iyulda rabbisper konventda guldurvoz qarsaklar ostida qamoqqa olindi uning tarafdorlari qonundan tashqari deb e'lon qilindi bu qonundan tashqari deyilgani bu susiz qatl qilish degani edi hammasi bo'lib 100 ga yaqin kishi qatl qilindi ular asosan parij kommunasi a'zolari edilar kommuna bekor qilindi endi mavzu oxirida uh, ba'zi bir o'sha atamalar berilgan uchinchi tabaqa uchinchi tabaqa degan nima degani uchinchi tabaqa bu fransiyada o'rnatilgan tartibga ko'ra imtiyozga ega bo'lgan ruhoniylar va dvorянlardan uh, boshqa barcha kishilar bular uchinchi tabaqa hisoblanadi ya'ni umumiy nom bilan ular uchinchi tabaqa deyilgan ruhoniy va dvorinlardan tashqari tas majlisiga to'xtalamiz konstitutsiya qabul qilish uchun yig'iladigan parlament bu tas majlisi deyiladi kommuna bu mahalliy o'zini o'zi boshqaruv organi hisoblanadi absolyutizm davlatni adora qilish usuli bo'lib unda cheklanmagan hokimiyat davlat boshlig'i monarxga tegishli bo'ladi bir ming yetti yuz sakson to'qqizinchi yili fransiyada absolyut monarxiya quladi o'sha yili fransiyada inson va fuqaro huquqlari deklaratsiyasi qabul qilindi va fransiyada burju inqilobning birinchi bosqichi ya'ni bir ming yetti yuz sakson to'qqiz bir ming yetti yuz to'qson birinchi yillar fransiya tarixida ilk konstitutsiya qabul qilindi unda qirol hokimiyati cheklanib shu tariqa fransiyada yirik burjuozning hokimiyati o'rnatildi va inqilobning birinchi bosqichi shu tariqa yakunlandi fransiyada birju inqilobning ikkinchi bosqichida esa ya'ni 1792 yilda boshlangan monarxiya ag'darib tashlandi 1789 94 yillar fransiyada kommuna mavjud bo'lgan yillar hisoblanadi shu bilan bugungi mavzumiz oxiriga yetdi Aa, bu bir qadar sizga murakkab bo'lishi mumkin bu mavzu chunki jarayonlarni bu darsda juda juda qisqartirib bergan darsingizna o'qib ko'rgan bo'lsangiz ham de o'shann uchun ham sizga hozroq tushunarsiz bo'lishi mumkin xullas bu yerda ya'ni fransiya tarixidagi inqiloblar turli xil g'oyalar o'rtasidagi kurashlar haqida gap boryapti hozircha shular keyingi darslarimizgacha xayr omon bo'ling o'qishdan esa charchamang